Assalomu alaykum aziz bizning kuzatuvchilar. Mana blogerga hisob shukrlar bo'lsin. E'zozaxonni mana yurak operatsiyasiga pullarimiz jamlandi. Albatta bu buni ortida juda ham ko'pchilikni hissasi bor. Ya'ni sahovat qilganlar bor, ehson qilganlar bor. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Meningki talab maqsadlari bo'lsa Alloh o'zi bersin. Mana xonadonlarga keldik. 3-chi bolnitsaga mana operatsiya uchun o'zimiz olib borib joylashtirib kelamiz. Duoda bo'linglar, doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun. Opa. Xudoga e'tibori, be'tibor qoldirmaganlaring uchun hammalaringga rahmat. Qilgan ehsonlaringni Alloh dargohida qabul qilsin. Sizdan qatnasa farzandlarimizdan Xudodan qaytsin. Sizga bir berib, sizlar Xudo sizlarga ming bersin. Rahmat hammalaringga. Xudoga bo'lgan tanjon sizlarga sog' bo'lsin. Hammalaring ham sog' bo'lib, sog'inglar Allohni o'ziga tavakkal qildim. Parvardigor berganingiz bo'lsin, sog' bo'lib, sog' kelsin inshaalloh. Sizlarga ham rahmat, tanjonlaring sog' bo'lsin bolam. Xudoyo xudoim, jinnavon ko'plar qatorida o'ziga tavakkal qildim. Sog' bo'lib, sog' kelinglar hammalaring. Eshigingizdan uyg'ozgalar o'zlaringa buyurib nasib qilsin. Ro'za, Ramazon yaxshi oy, yaxshi kun, yaxshi kunlarni o'zi bersin parvardigor. Alloh xayrlar. Opa, assalomu alaykum. Opa, ko'rgani kelyapti, yaxshimisiz, sizmisiz? O albom endi mana ichadi, opa. Asablar yaxshi bo'lganda. Qizlar ham xabar olgan chiqishdi, politsiya. Sen singarapa? Ushbu tapan banishni aytdilar. Hozircha o'ninglar jo'nadi. Bu topa,
Bu da şu bu. Kırbeş, güç, mandı versin. Kırbeş, tabi gidersin.